Ko'pinchalik 80-90% obunachilar to'rtinchi доход dan kvartira so'raydi. Ikki xonali, uch xonali. Yine sizlar uchun ajoyib uch xonali kvartira jihozlarni sotib ekan. Lokatsiyamiz, obunachilar, Jasmin 4. Bu tomon ham yangi filial, eski filial, hamma shu yerda joylashgan. Gullan yo'lda atigi 50 metr yillada ekan. Chag'rag'imiz domlanlikda joylashgan. Дом o'ta mustahkam qurilgan. Yine 5 qavatli, obunachilar. Bu tomonimizga maktab ko'cha berimiz. 3 maktab, 3 bog'chadan iborat. Bu tomon Gullan yo'lda yana universitetning butun fakultetlar shu yerda. Автодорожный kollejimiz ham shu yerda. Hamma endi yuragimda joylashgan ekan. Ya'ni Olimpiya stadioniga ketadigan chorrahamiz shu yerga borib taqaladi ekan. Hisob bo'lsa, to'liq tushuntirib bersak, stomatologiya ham shu yerda ekan. Hech qanday muammo yo'q. Shani yuragimda desak ham bo'ladi bo'lsa. Inshaalloh bilan batafsil tushuntirib o'tsak. Kanalimizga yangi bo'lsak, like esdan chiqmasa, obunachilar. Yana, obunachilar, kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, hamma havas qiladi, to'rtinchi доход da joylashgan bu. Xullas, ikkinchi qavat, hamma jihoz qiladi, yangi ta'minlangan. Konditsioner biramiz ikkita Immer firmani, прихожка ata shunday qilib обои miz, oyoqdagi laminat bor, раковина zonamiz berilgan, раковина sovuq suv kelib turibdi. Xonadonimizga kelsak, obunachilarimiz, alohida alohida joylashgan, eshiklarimiz MDF eshikda. Xullas, hojatxona, yuvishxona alohida, eng talab kuchli yerda zo'r sotiladigan yerimiz bor. Xullas, Aristonimiz bor. Hukumatdan ham keladi, Ariston ham bor. Bu yerda unitazimiz, госстандарт hamma o'zlari bor. Санузел larimiz avvalo firmani kir mashina, vanna ixchami угол vannadan, потолок odim kafel, undan keyin plastik. Narxini ham aytib o'tamiz, 580 million so'm, obunachilar. Bu oshxonamiz balkona ko'chgan, bu yerdan ham yana кухня miz, мойка miz, bu yerlarimizda dekoratsiya o'tilgan ekan. Kafel emas ekan, ikki kamera холодильник imiz, o'zlarimizni mahsulot Artel firmaniki. Bu yerimizda gaz plitamiz, nari tomon мойка, bu yerimiz yana gaz plita. Havo tozalovchilari hammasi bor bu yerda. Bu yerda уголок imiz ajoyib bundan ko'rib o'tilgan. Двухконтурный котёл larimiz ham bu yerda shkafni orqa qismida joylashgan ekan. Yana Ayrifer eng sarasi desak ham bo'ladi. O'zlarimizni suvimiz ham mos bu. Bitta oynalar o'zgargan, alyumin radiatorlar qo'yib o'tilgan. Bu hudud tinch mahalla, uchta maktab, uchta bog'chadan iborat. 18 son, 19 sonli o'rta maktabimiz. O'zlarimiz shu maktabda o'qiganmiz. San'at litsey, 27, 28, 30 sonli bolalar bog'chasi bor. Pardalar qo'yilgan bu mehmonxonamizda keldingizda yurtda ozgina qaytalar, ko'p qaytarildi, obunachilarimiz. Chiroylisini galogen lyustramiz, berimizga kelsak, penal qo'yib o'tgan Artel firmani televizorlarimiz ham bor ekan. Ina, obunachilar. Endiki navbat bu спальня miz joylashgan ekan. Спальня miz ham shkafimiz bor, bu yerda tryumomiz bor, konditsionerlarimiz ham bor ekan. Televizorlarimiz, ikkita televizor, konditsionerlarimiz ham bu yerda. Yumshoqqina, yaxshi sifatli matraslar. Endi ixchamli bu yerda детский спальня ko'rish mumkin. Bu yerda 3 ikkilik gilam tashlangan bo'ldi jalyuzilarimiz aylansa. Narxini aytaman, obunachilar, narxi 580 million so'm. Панельный дом, ikkinchi qavatda joylashgan. Lokatsiyasi manzili Jasmin 4, obunachilar. Siz aloqa uchun nomer 88 510 30 00, 88 601 70 70. Shoshilamiz, zudlik bilan sotib chiqdi. Sog' bo'linglar.